tush ko'rdim. Tushimda shunaqa boy ekanman. Bozorga boribman. Bozorda sotuvchi keling debdi. Deyotgan ekanman bozorchiga qarab. San deyotgan ekanman. Nima meva-cheva, sabzavot, go'shtlarni pulga sotsan deyotgan ekanman. Ushib ketibman u bilan. Nima pulga sotsan? Chunki bozorda sotilayotgan hamma narsani men odamlarga tekinga tarqatar ekanman. Shunaqa boy ekanman. Bitib ketgan ekan, bezpirobka. Butun bozordagi meva-cheva hamma narsani odamlarga tekinga tarqatib gap qiladigan boy ekanman-da, ishonsizlar. Keyin uyg'onib ketdim. Yuz qo'limni yuvdimda, zavtrak qilib bo'lgandan keyin ancha o'zimga kelib, qo'limni duoga ochib, "Ey Xudo", dedim. Menga shunaqa boylik bergan, mana shu boylik bilan sinay-a. Hamma boylik berasan, sinash uchun. Har bitta bergan boyligingni javobini so'rab olasan. Mendan ham so'rab olgin. Menga shunaqa boylik bergan deb duo qildim. Duo qilayotganda yig'lavordim. Keyin ko'z yoshlarimni artdim. So'ramadi. Mana boy bo'lib qolarman, sinalish uchun. Aytbo'sing.